Assalamu aleyküm aziz dostlar, akeler ülkeler. Bugünkü videomuz Samsung Galaxy S21 telefonunun Ultra telefonunun kamerası bilen DJI Pocket 2 kamerasını soruşturamız. Birincisi, başlaşımızdan oldun. DJI Pocket 2 hakkında yaklaşamız. Bu kabukkası özü kamera, cüda kiçikine kamera, cüda kulay kamera. Bunu idishlar yana tayyorlar. Chunki tez solib ishlasam bo'ladi, mana qo'lingiz bilan teng tashdi. Juda qulay. Shuning uchun men buni olganman. Buni olishga sabab bu juda qulayligi uchun mana ko'rib turibsizlar. Juda qulay kamera. Shunday bo'ladi. Ham bu yerda ekranda ko'rsa ham bo'ladi. Ham bu ekrani o'ynaydi. Har xil stabilizator o'zining ichida. Videoyu olayken joyizda 1-2-3 kılıp 3 metre etsiz orkaya karar, nereye karar kalırdı. Bunu kalıp bitti kamerada iki tarafta olsuz buladı. Yüzde kulaylı taraflardan. Kegin flashka çıkardı. Flashkası 128 bin GB'den iki de oldu. Bu öte kulaylı gücü. Şimdi bunu şu tür işi özü arzon. Lakin ben bunu komplek kılıp, combo paket kılıp oldum. Bunda bu kameranın özü buladı. Bitti batareyaga qo'shimcha ulanadi bu. Ulangandan keyin yana bitta qo'shimcha akkumulyator. Bu degani bir kun ertamandan kechgacha qo'rqmay videoga olib yursa bo'laveradi. Keyin bunda yana bitta komplektda bitta yana narsasi ko'p nimalarda mikrofoni bo'lmaydi. Mana mikrofon hamma yo'g'i o'zi bilan birga komplekt ichida bezprovodnoy. Bezprovodnoyligi uchun bu juda qulay. Shovqinlarda, shamol bo'lgan paytlarda juda qulay narsa. Komplektda yana bu shunur bo'ladi. İki tane nimaga bu biz sirasi iki tane zaryad qilgan. Bunu uchun ham tushunarli. Keyin bunu ulab olib iPhone'ga ulab olsa bo'ladi. Bu iPhone'ga tushadigan nima bo'lsa bu Samsung'ga ham tushadi. İki tane telefonga tushadi, iki xil telefonga Android bilan nimaga. Komplektda yana iki tane SIM karta, iki tane flash karta bo'ladi 128 GB'dan. Keyin bunisi stokka qilib olsa bo'ladi bunu ya. Bunday qilib ketilgizni qo'yib olsa bo'ladi. Bu idishda turadi. Bu yana qo'shimchasini ham oldik. Buni ham telefonga ulab olib turib, telefon nimaga qo'yib olib, buni ham ulab olib, telefondan ekrandan ko'rib olsa bo'ladi. Xullas juda qulay. Juda qulay narsa. Keyin buni metida regulirovka qilsam bo'ladi. Kamerani yaqinlashtirib, uzoqlashtirib, nima qilib har xil funksiyalari bor ichida mana. Ham ekran deyapti. Ekran ham, ekran ham sensorli ekran. Ekrandan shunday qilib videolarni olingan videolarni o'chirib yuborsangiz ham bo'ladi. Ko'rib bu yerda nastroykalar qilsangiz bo'ladi. Video nimaga har xil formatda mana HDR, HDR format video. Xullas 4K-gacha oladi. 4K-ga eng balati 4K oladi. Medleniy syomka oladi. Keyin bunu bitta afzalliklardan eng afzalliklardan yana bittasi bitta masalan men olayotgan bo'lsam shunday qilib betim belgilab qo'ysam kamera shu yerda turaveradi qimirlamasdan men u yoqqa borib bu yoqqa kelsam bu kamera o'zi aylanib o'zi meni ushlab betimni ushlab topib olaveradi bunga operatorda ham hojat yo'q bu shuni qulaylik taraflaridan bittasi o'ta qulay o'ta kichkina o'ta bir yaxshi narsa shuning uchun men olganman buni o'zi mana shu turishi, hammasi bo'lib turishi salkam 600 dollar, 580 dollarga tushgan. O'zi kamerani o'zini olaman desangiz, bu 400 dollardan atrofida bo'ladi bu kamerani o'zi. Men komplektga buni oldim, hammasi shuni tavsiya qilgan uchun oldik. Endi buni kameralarni hali videolarda olib kech solishtiramiz buni. Endi Samsungda ochamiz. Samsung S21 yaqinda oldik buni ham. Oldingi videolarimizda buni ko'rdinglar qanaqa qilib olganimizni. Telefon S21 karobkasida buni karobkasi shunaqa bo'lar ekan. Karobkada faqat bu shnur bo'lar ekan. Faqat shnur, mana shnur bo'lar ekan. Shnur nima yerga solib qo'yar ekan. Pameti 128 GB o'zini pameti. Yana solsangiz bo'ladi flashga. Agar kerakgan bo'lsa kerak. Keyin bu narsa yo'q ekan, komplektda bu narsa yo'q, buni alohida oldim. Bu ham bir 19 dollarga olindi. Buni narxini o'tgan safargi videoda ko'rdinglar, o'zi narxi 1200 dollar. Biz sketcha bilan oldik.
işte 1200 dolar o ikkita telefon olganimiz uchun keyingi 1200 dollar olgan telefonimizga 800 dollar skidka qilib berdi. Endi buni kamerasi, Dash 4K emas, 8K gacha oladi. Juda kuchli kamerasi. Bu uzoq bir 200-300 metrdagi narsani ham juda yaxshi oladi. Juda o'ta kuchli kamerani ko'ryapsizmi? Yani 5ta kamera xohlaganingizni tanlab oling. Bu old kamerasi ham zo'r. O'rtoqlar, mana telefon tomonga uladik hozir. Kameraga. Bluetooth bilan ulandi bu. Nima bu? Kabel bilan ulanmadi. Faqat Bluetooth bilan ulandi. Endi mo face control degan face control deyoryapti. Shu face ushayapti. Meni betim ushayapti. Kamera meni qay ko'rsam, o kamera o'zi meni istab topib oladi mana. Yurishni boshladi. Ketdi. Ko'ryapti? Kamera o'zini sezdi. Bunu qulayligi shuda, operatorni ham kerak yo'q. O'zi olib nima qila oladi? Hamma yo'lda istab topa oladi. Juda ham qulaylik taraflaridan shu. Yana mana olayotgan bo'lsangiz, nonasini 3 marta yetsa, ay qarab qoldi. Yana video ketaveradi, video to'xtamayapti. Yana qo'y joyiga qaytaramiz, joyiga qaytib qoladi. Yana kelib turibdi, face betni ushlab olsangiz, mana meni ushladi, mana ketdim mana. Mana hozir olyapmiz. Ikkita kamerada ham olyapmiz, hozir ko'ramiz. Farqini bilasizlar, farqini. Endi men bittasini maqtab, bittasini yomonlamayman, chunki ikkovi ham o'zimni kameram. Endi qaysi biri qulay paytda shuni olaveraman. Maqsad ikkita olish emas edi. Endi puldan qizg'anib arzonini olib, endi aksiya bo'lgani uchun qimmatini olib qoldim. Endi o'pshi olganda Samsung kuchli boradi bab. Samsung endi eng oxirida bu Samsung. Endi lekin mo DJI Pocket ham DJI Pocket 2 ham endi bu bilan qolishmaydi. Puli teng barobar arzon, lekin kameraga olishi bir xil deb o'ylayman men. Mana hozir sifatlarini ko'rasizlar o'zingizlar. Endi mashinalarni olib qo'yapman uyimiz oldim, uyimiz endi. Uyimiz bu yerda apartament. Apartament shunaqa parkovkalar juda katta. Mashina qo'yishga problema yo'q. Rossiyada ham rosa qiynalardim mashina qo'ygani. Bu yerda lekin yaxshi ekan. Lubov joyda ko'p ikkita joyda yashadik, ikkita joyda ham nimasiga qiynalmadik parkovkasiga. Bemalolana. Super. Mashina avzor olib ketdi bu yog'i. Hatto salqinga o'tib olyapman, endi salqinda yaxshiroq chiqadi degan maqsadda. Endi yana bitta narsasi buni. DJI Pocket qulayligi hali yerlarda buni daraxtlarga bunday qo'lingizni chiqarib oson qilib olib olsangiz bo'ladi. Samsungda DJI Nuo bo'ladi unisi. Xulosa o'zingizlardan endi ko'rasizlar endi. Qanaqa bo'lar ekan. Hozir mana sinayapmiz. Quyosh meni orqamda turibdi, Bilolning oldida turibdi. Hozir sinab ko'ramiz, kimda qanaqa chiqar ekan. Ketib ketaveramiz. Menga qarang. Orqaga yuring endi. Mana hozir men quyoshga qarab qoldim. Quyoshga qaraganda har doim qaralog'i chiqish kerak. Keyin mana qa piyoda ketyapmiz, qaltirashlar bo'ladi baribir. Bo'ldi. Bitta videoda ko'rdim. Shunaqa qilib videoga olar ekan-da bular. İkkita kamerada ham olyapman hozir. Uyimiz atrofi. Sifatiga baho berasizlar. U Argentinadan o'tib ko'ramiz hozir. Sifatini ko'rasizlar o'rtoqlar.
Hatta salkın joylar gəm var yapın, ofta joylar gəm var yapın. Sıfatını görürsünüz şimdi. Kaltıraşlar böyle yaptı. Çarçap gittim olamam deyip. Ben ağız olu yaptı. Nasıl uzak tutuşken o yanım aç. Yine az arkaya kaydırağımız. Ne tez arasında yakınlaştıramız. Yine yakınlaştıramız. Yine yakınlaştıramız. Bu Samsung Galaxy Ultra 21. Endi hozir DJ Pocket'ini yapıyoruz. Mana endi DJ Pocket'i yakınlaştıramız. Bu yakınında durgan ekan. Mana bu bo'lmadi bunda. Bu bayağı yutkizib qo'yarkan, bu ancha yutkizib qo'yarkan. Mana hozir yana bitta sinov qilamiz. Bu uyimizda uyimizda yonida mana mashina sotadigan mashina salon bor. Avto salon Honda faqat mashinalar. Honda Accord ko'ramiz. Honda Accord. Juda men yaxshi ko'radigan mashina. Faralarini ko'ryapsizlar. Bu yerda hozir mashinaga sifat vermeyemiz, lakin kameraga sifat veriyoruz. İki de kamerada bir xil qilib olyapmiz. Qaysi kamerada tiniq chiqadi. Shuni ko'rib baho berasizlar. Honda Accord. Eng yangisi mash. Juda chiroyli. Mana yana. Seke mana. Stabilizatorni nimasiga boryapsizlarmi? Sekin yurishiga e'tibor beryapsizlarmi stabilizatorda? Keyin ovozga ham e'tibor beramiz. Endi ovoz ikkovda bir xil gapiryapman, ikkovga teng olyapman mana. Hozir sifatiga baho berasizlar. Faqat Honda Accord'lar ekan bu yerda. Narxini ham qiziqqanlarga bitta aytib qo'yay. 27230 dollar. 2021-yil Honda Accord. E'tiborlaringizga rahmat. Yana bir bor qaytaraman. Ikkovini formatini bir xil qilib olyapmiz. 1080 ga 30 qilib olyapmiz. Lekin bittasi uzoqroq, bittasi yaqinroqdan olayotgan bo'lishi mumkin, lekin format bir xil. Kachistvani tekshiramiz, kachistvani. Shu uyimizni atroflarida yuribmiz. Uylar shu apartament deb qo'yadi, juda ko'p uylar bor, shu yerda qolgan hammasi apartament.
kvartira narxlari mana biz to'laymiz, narx 980 dollar to'laymiz. Svet tvet bilan shu 1200 birarda 1300 dollar bo'lib ketadi. Bir oy. Mening ketdik, hayli. Yugurib. O'rtoqlar, mana sinab ko'rdik ikkita kamerani ham. Ikkita kamerani ham o'ziga yarasha afzalliklari bor ekan, ikkita kamerani ham o'ziga yarasha qulayliklari bor ekan. O'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Biz shuning bilan videoyimizni tugatamiz bugun. Keyingi videolarimiz xudo xolasa o'tta kachisini olishga harakat qilamiz. Hamma videolarimizni kelajakdagi videolarimizni sizlar qiynalmaysizlar. Endi hanuqni telefonlarimiz, hanuqni kameralarimiz, yaxshi telefonlarda yaxshi montajlar bilan xudo xolasa bu yog'ini davom ettiramiz. Hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Klass bosib kommentariy yozishni ham unutmang. Hammaga salom.